Jamiyatning har bir bo'g'inida huquq tartibotni to'g'ri tashkil eta olish muhim masala. Shu maqsadda mas'ul idora xodimlari ishtirokida doimiy profilaktik tadbirlar tashkil etib kelinadi. Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida mavjud korxona va bo'limlarda ham bunday tashabbuslar muntazam amalga oshiriladi. Ularning navbatdagisi Qalmoqqir kon boshqarmasida bo'lib o'tdi. Boshqarma tovar moddiy boyliklari butligini saqlash bo'yicha direktor o'rinbosari Yoshlar ittifoqi kengashi hamkorligida o'tkazilgan uchrashuvda huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish masalalariga e'tibor qaratildi. Mehmonlar ichki ishlar bo'limi 1-sonli jinoyat qidiruv bo'limi boshlig'i podpolkovnik Shukrulloh Haydarov, tergov bo'limi boshlig'i Qahramon Nazirov, xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan kombinat bo'linmalarida kuzatilayotgan huquqbuzarliklar nafaqat boshqa ishchilar, balki ishlab chiqarish jarayonlariga ham salbiy ta'sir etayotganligi hamda har bir qonun buzilishi holatlariga javobgarlik muqarrarligi ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, Ramazon-i Sharif jome masjidi imom noibi Husniddin Ortiqov ishchi xodimlarning diniy masalalar bo'yicha savollariga javob berdi. Sifatzodlarimiz ta'lim olyapti, to'ylarimiz, shodiyonalarimiz bo'layapti, yurtimizda taraqqiyot, ishlab chiqarish. Yig'ilishda mutasaddilar tomonidan Olmaliq kon-metallurgiya kombinati bo'linmalarida ishchilar uchun yaratilayotgan sharoitlarga qaramay, ba'zi xizmatchilarning o'z ish joyida jinoyatchilikka qo'l urayotgani va uni oldini olish har bir ishchi uchun ahamiyatli bo'lishi lozimligi ta'kidlandi.